Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Ruxshona sahifasida muxlislari tomonidan berilgan eng ko'p savollarga javob berdi. Kuzatuvchilari undan rejissyor eri bilan ajrashgani haqiqat yoki mishmish ekani haqida so'ragan. Xonanda bu haqiqat ekanini ma'lum qilgan. Shuningdek, u bilan yarashish niyati ham yo'q ekanini, uch taloq olgani sababli ular birga yashamayotganini ta'kidlagan. Bundan tashqari, farzandlarini uning o'zi katta qilganini aytgan. Muxlislari undan ajrashganidan so'ng tez o'ziga kelganini aytib, bunga kuchni qayerdan topganini so'ragan. U esa xudodan tunukun kuch-quvvat so'raganini ta'kidlagan. Uning so'zlariga ko'ra, eri bolalarini bir muncha vaqt unga bermagan. Ma'lumot uchun, xonanda klipmeyker Sanjar Matkarimov bilan 2014-yil 2-noyabr kuni turmush qurgan edi. Ruxshonaning so'zlariga ko'ra, bola tilidan ko'rsatuvdan kechishiga ham ajrim sabab ekanligini ta'kidlagan.